Sobiq ittifoq davrida ko'plab qotillik va o'g'irliklar sodir etgan va o'zini vor zakon deb e'lon qilgan jinoyatchi Toshkentga kelib o'g'irlik sodir etayotganda qo'lga tushgani hamda tergovchi ayolga sevgi izhor qilib qamoqdan qochishga uringan haqida eshitganmisiz? Katta ehtimol bilan eshitmagansiz. Ushbu videoda biz sizga aynan mana shu voqeani so'zlab beramiz. Videoni boshlashdan oldin unga like bosib qo'yishni unutmang. Siz bosgan birgina arzimas like bizni keyingi videolarga ilhomlantiradi. Rahmat. SSSR taxtiga Mixail Gorbachev kelgach, jinoyatchilik ham avj oladi. Mamlakat bo'ylab bir-birini tan olmaydigan turli jinoiy to'dalar urchib ketadi. Qotilliklar ko'payadi. Ayniqsa 1989 va 90 yillarda holat juda og'irlashadi. Militsiya jinoyatchilarga qarshi kurash olmay qoladi va ular oshkora harakat qilishga o'tadi. Ana shunday jinoyatchilardan biri ashaddiy qotil Sergey Maduyev edi. Sergey Maduyevning otasi chechen, onasi koreys bo'lib, ikkalasi ham Stalin davrida Qozog'istonga deportatsiya qilingan edi. Ular qamoqxonada tanishib, oila qurishadi va 1956-yilda Sergey o'sha yerda tug'iladi. Uning go'dakligi ota-onasining yonida tikanli simlar ortida o'tadi. Jazo muddati tugagach oila qamoqdan ozod bo'ladi, ammo Sergey 6 yoshga to'lganda otasi uydan ketib qoladi. Onasi esa ichkilikka ruju qo'yib, turli erkaklar bilan yengil-yelpi hayot kechira boshlaydi. Ana shunda Sergey uydan chiqib ketadi va mahalliy o'g'rilar safiga borib qo'shiladi. 1974-yilda 18 yoshida u o'g'irlik uchun 6 yilga qamaladi. Ozodlikka chiqqach 10 oy o'tib, kolxoz kassasidan 50 ming rubl umarib, u yana qo'lga tushadi. O'sha paytda bu juda katta pul edi. Shu sababli Sergeyni bu safar 15 yilga qamashadi. Tomirda chechen qoni oqayotgan yigit qamoqxonada tez hurmat qozonadi. U o'zini qonundagi o'g'ri, ya'ni vor zakon deb e'lon qiladi va qamoqxonadagi ko'zirlarga bo'ysunishdan bosh tortadi. Shu tariqa uning qamoqxonadagi hayoti ham tinch kechmaydi. 1988-yilda ozod bo'lishiga 1 yil qolganida u manzil koloniyasidan qochib ketadi. Sergeyni qidiruvga berishadi, ammo u tutquch bermaydi. Qolaversa bu paytda militsiya jinoyatchilarga qarshi mutlaqo kurasha olmay qolgan edi. Shu sababli Sergey Maduyev sherigi Roman Chernishev bilan butun mamlakat bo'ylab Sibirdan to Moskvagacha qo'shtirnoq ichidagi gastrolda yurib, ko'plab talonchiliklar va qotilliklar sodir etadi. Maduyev odamlardan tortib olgan pullarini saxiylik bilan ishlatadi. Yo'lida uchragan bolalarga muzqaymoq olib beradi, taksichilarga har doim oshiqchasi bilan pul to'laydi. Aksariyat hollarda 10 rubllik banknota ishlatgani uchun u Chervanes laqabini oladi. Sababi sobiq ittifoq paytida 10 rubllik banknotni Chervanes deb atashar edi. Maduyev talonchilik bilan topgan pullarini katta qismini ayollarga sarflaydi. U doim qimmat kiyimlar kiyib, qo'lida diplomat ko'tarib yuradi. Cho'ntagi pulga to'la bu boyvachcha yigit ayollarni befarq qoldirmasdi. Bundan tashqari Sergey ularga nazokat bilan xushomad qilishni ham o'rinlatardi va qimmatbaho sovg'alar bilan siylardi. Maduyev o'zi bilan tanishgan ayollar bilan uzoq vaqt aloqada bo'lmas, ularni tez-tez almashtirib turardi. U bilan birga bo'lgan ayollar o'zlariga saxiylik bilan pul sarflab, xushomad qilayotgan bu qo'shtirnoq ichidagi gentlemanning ashaddiy qotil ekanini bilishmasdi. Uni boy tadbirkor deb o'ylashardi. Maduyev ba'zida jinoyat sodir etayotganda ham o'zicha mardlik ko'rsatgan. Bir marta u talonchilikka tushgan uyning egasi qo'rqib, yuragi xuruj qilganda qo'lga tushish xavfi bo'lsa ham tez yordam chaqiradi. So'ng shifokorlar kelguncha bemorning oldida o'tiradi. Yana bir marta shoshilinch tarzda talonchilikka borish uchun taksi to'xtatadi. Taksida homilador ayol ham bo'ladi va yo'lda uning to'lg'og'i tutadi. Maduyev taksichiga mashinani tug'ruxonaga haydashni buyuradi va ayolni shifokorlarga topshirib, so'ng o'g'irlikka ketadi. Bora-bora Maduyev shaxs haqida xalq orasida turli gaplar tarqala boshlaydi. Emishki, u boylarni talab, pullarni kambag'allarga tarqatarmish. Shu tariqa uning Chervanes laqabi Robin Goodga o'zgaradi. Kriminal psixologlarning fikriga ko'ra, aslida Maduyev odamlarni o'ziga qanday qilib jalb qilishni va ularni mehrini qozona olishni biladigan shafqatsiz sotsiopat bo'lgan. Aslida unga boshqalarning his-tuyg'ulari va hayotda mutlaqo ahamiyatsiz edi.
1990-yil 7-yanvar kuni Sergey Madoyev Toshkentga keladi. Sherigi Chernishev bilan mahalliy boylardan birining uyiga bostirib kirishadi. Uy egasi qattiq qarshilik ko'rsatadi va Chernishevni yarador qiladi. 8-yanvar kuni Madoyev Toshkent-Moskva poyezdiga chiqmoqchi bo'lgan paytda militsiya xodimlari uni iziga tushishadi. Madoyev militsiyani chalg'itish maqsadida poyezd vagonidagi mahalliy yo'lovchiga kuch ishlatib, ustki kiyimini almashtiradi. Biroq tezkor xodimlar buni payqab qolishadi va uni ushlab olishadi. Darhol uni to'pponchasini olib qo'yib, so'ng yaqin atrofdagi militsiya punktiga olib borishadi. Sergey payt poylab cho'ntagidagi granatani oladi va zudlik bilan pul hamda mashina berishmasa uni portlatishini aytadi. Bu payt esa tashqarida yetib kelgan maxsus operatsiya xodimlaridan biri Madoyevni qo'lini nishonga oladi. Granata esa yerga tushib ketadi, lekin portlamaydi. Sababi u oddiy o'quv granatasi edi. Madoyevni qo'lga olib Leningraddagi tergov izolyatoriga o'tkazishadi va uni SSSR bosh prokuraturasining Proshkin boshchiligidagi tergovchilar guruhi so'roq qila boshlaydi. Madoyevning 60 ga yaqin talonchilik va qotillikni sodir etganlikda ayblashadi. Sergey o'ziga o'lim jazosini berishlarini bilib turardi. Shu sababli u tergovni cho'zishga harakat qiladi. Ko'rsatmalarni o'zgartiradi, yangi jinoyatlarni o'ylab topadi. Oqibatda uning delalari soni oshib, tergov cho'zilib boraveradi. So'roq paytida Madoyev juda ustalik bilan rol o'ynaydi. Tergovchilar bilan hatto falsafiy suhbatlar quradi. Tergov davomida ular bilan hazillashadi. Hatto tergov guruhi boshlig'i Proshkin ham Madoyev biroz ko'ngilchan odam ekanini tan olgandi. Uning fikricha Madoyev o'ta jirkanch bandit emasdi. U so'roqqa chaqirilgan Madoyev bilan qo'l berib ko'risha boshlaydi. Ammo Madoyevning o'ziga rahim qilishlarini xohlab qilgan harakatlari behuda ketadi. Bu orada uni so'roq qilishni bosh prokuratura tarkibidagi yagona tergovchi ayol Natalya Varansovaga topshirishadi. Madoyev esa shu ayol tufayli maqsadiga yetishi mumkinligini o'ylaydi va bor mahoratini ishga solib, uni avray boshlaydi. Shuningdek, Varansovani ishontirish uchun shoshilmasdan ehtiyot bo'lib muomala qilishni ham unutmaydi. U ilk so'roq qilingan kundayoq ayolning nozik nuqtasini topadi. Varansovada adolat tuyg'usi kuchli edi. Madoyev so'roq davomida ayolga avvalgi tergovchilar ochilmay qolgan turli jinoyatlarni unga ilishmoqchi bo'lishayotganini aytadi. Yana otuv hukmi berilishini bilib, vaqtni cho'zish maqsadida soxta jinoyatlarni o'ylab topgani haqida gapiradi. Tabiiyki, ayol Madoyevning soxta jinoyatlar haqidagi gaplarini tekshirib ko'radi. Varansova joylardagi militsiya bo'limlaridan ma'lumotlar olganda, Madoyev aldamaganini, o'sha hududlarda og'ir jinoyatlar sodir etilmagani ma'lum bo'ladi. Shu tariqa bir paytlar Madoyev vaqtni cho'zish uchun o'ylab topgan soxta jinoyatlar Varansova so'roq qilishni boshlagan vaqtiga kelib, o'zini foydasiga ishlab ketadi. Shundan so'ng ayolda Madoyevga nisbatan ishonch uyg'onadi. U Madoyev uncha ko'p jinoyat sodir etmagan, aksariyat ochilmay qolgan jinoyatlarni uning gardaniga ilishmoqchi bo'lishgan deb o'ylay boshlaydi. Bundan tashqari Varansova Madoyevga tegishli delani sinchiklab o'rganar ekan, unda ko'plab noaniqliklarni aniqlaydi. Ayol o'zining shubhalari haqida tergov guruhi boshlig'i Proshkinga xabar beradi. Proshkin esa bamayli xotir unga Leningraddagi ikkita dahshatli qotillik uchun baribir oliy hukm berishadi. Shunday ekan, Madoyevning bo'yniga ilinayotgan jinoyatlarni sonini kamaytirish unga hech qanday naf bermaydi deb javob beradi. Ammo Varansova baribir Madoyevning taqdiriga befarq ko'z yumib keta olmaydi. Tergovchi ayolning o'ziga hamdard bo'layotganini payqagan Madoyev u bilan yanada yaqinlashishga harakat qiladi. Shundan so'ng Varansova va Madoyev o'rtasidagi muloqot so'roqdan ko'ra o'zaro suhbatga o'xshab keta boshlaydi. Madoyev his-hayajon bilan ayolga og'ir o'tgan bolaligi, oilasi haqida gapirib beradi. Uni tinglagan ayol Madoyev unchalik yomon odam emas, shunchaki hayot unga nisbatan shafqatsizlik qilgan deb o'ylay boshlaydi. So'roqlardan birida ayol jinoyatchining navbatdagi g'amgin hikoyasini tinglar ekan, beixtiyor Madoyev uchun hamma narsaga tayyorligini aytadi. Shu payt Madoyev unga jilmayib qaraydi va ayolni quchoqlab oladi. Madoyev maqsadiga erishgan edi. Shu tariqa ular o'rtasida ishqiy munosabatlar boshlanadi va ancha payt davom etadi. Ayol qanday qilib bo'lsa ham Madoyevga yengil jazo tayinlashlariga erishish yo'lini izlay boshlaydi. Madoyev buning iloji yo'qligini, faqat qochsagina jonini qutqarishi mumkinligini, aks holda unga o'lim jazosi berishlarini aytadi. Oxiri ayol o'z tuyg'ulari oldida yengiladi va Madoyevga yordam berishga rozi bo'ladi. 1991-yil 3-may kuni Madoyevni Moskvadagi tergov izolyatoriga ko'chirishlari kerak edi.
3 may kuni bize stajni qarorga tushganmiz. Endi stajni esa kuzatuvchi i obolovchi deyiladi. Moskva yo'nalishi bo'yicha planning qarorga kelishi bo'lgan. 4 ta mashina. 4 ta mashinadan har bittasida 3 tadan охрана bo'ladi. Kirib urushda bizaga birinchi bordan kirgandan keyin oruja topshiriladi. Turma ichiga qurol kirish mumkin emas. O'shaning uchun qurol topshiriladi. Keyin ikkinchi bordaga kirib ichkariga kiriladi. İçkere kirdik. Bize 10 ta kişimiz naçanlık karavulundan bile. ABŞ'nin rejimde bize getirdiğin, etip getirdiğin zaklıçın dinlerinden nimelerini birleşti, devalarını birleşti. Bize ürgenip çıktık. Türmanı rejurnisi yine bitti zaklıçın dinleri bağırdı. Dediyle hap geldi. Bu şu madduyu bir delasıydı. Hap gibi bize birdi. Okup çıktık da, uçak kıldık da. Şimdi o Deran üstte yazılıyor hemen. Familia imi uçtuva, resim, KKK statya, срок и kim kanaka adam. Ben kurumga aldım diye sırası Deran'ı okup çıktım. Ben naçanlıkta sırası gittim. Bu bizeni memez. Abkedeki adam memez. Demek edigen de bu bunaka statya, срок bile, tim böyle bunu statyaları bile ucu oturga qaror qilinadigan odamda buni asobiy qaror olib ketish kerak. Uni bizga berishibdi. Men nachalnikka aytdimki, bu zar mumkin emas. Nima bo'yicha? Tushuntirsam tushunmadi. Keyin o'zicha endi sen o'zini ko'rsatishga nima qildimi? Endi yosh yigit nima o'sha paytda sadarlar oldida o'zicha nima qilsam bo'ldimi? Aytdiki, men aytdim bo'lmasam dedim, to'xtang dedim. Men oldin ko'ray dedim. Deniz üstü yazılırken, sıkılın kapı bir yegu. Abladayı, karate, aikido, judo, hamas yazılırken. Demek ki de informasyon buladı ki, ertege şu kanun evliliğinde ocak buluşu için. Ben dedim ki, bu mesela ben koruyayım. Sen bu hafta bar kurdu. Turman Ducu'nun üyesi bile gittik. Üçüncü etajda. Bar eşeğini açıştı. Kirdik aldıga. Delasını ama sana uzun etti. Ben şunaka ben sürük, ben statya, ben şunaka adam ben. Şimdi ben onu masını bulmamak için. Ben de şimdi yetege, mesela bu da kit vakbız ki yolda mas çıkmaydı mı şimdi şunaka. Lekin ben şu adamı körgende ki birinci ne buladık o adamda? Pişitliğini. Tasurat buladık o. Odam mı bu oturuş numarası var ki önde özü metis çiçeğim bilen kırık bu adam körkem değil özü boyu 1.92 metre yeterliken oturuşudan hani şun çiğ gel kamada oturuyan adam diye okşam gitti oturuşu diyem ap bak hani numarada sportifkelerde kamerada bütün özü oturuptu. Başka kameraya göre top toza kamerası. Yanında oturup da hani o sigaret, o şapayette bitir sigaret diyene bu adam çekemez. Bu sigaretle bu ak çay şeple türüm dinlememez de bu. Kegim Dijon'a gitti ki ben bu karavoldan sen bilen sohbet kılmalıcı. Şunda Yuvanga otursam, suhbat özü başladı. Kayerden sen? Uzbekistan'dan. O zaman ben bildim ki bu adam mı, hani köp kitap okup, köp hani demek geldi. Uşa peyette, bana 90'lı yıllarda, bize gidi Amir Temur'un mesela baskınçı demek ki, uşa peyette menge Uzbekistan, Samarkand, Bukhara, Tulus'ta gapirip, Amir Tog'usda o'sha gapirib u belki polkovod bo'lgan. O'sha paytda hali. Bizda unaqa gap yo'q hali. U mustaqillik yo'q. Endi boshlayotgan payt. Demak shu gaplarni o'sha odam menga aytgan. Men kirdim, gaplashib o'tirib mana. Men qanaqa qilib 20 minut o'tib ketganimni o'zim bilganim yo'q. Gaplashib suhbatlashibdi. O'zi bo'lmasa kirib chiqib gaplashib ketaman degan odamman. Keyin keldim. Aytdim-da, nachanki baribir. Endi nima yo'q. U bizaniki emas baribir.
Doğru, uzun spaku uşap durup da ınma yok. Lekin fakt yes fakt. Desem, yasam rez bir uz. Yani uzunca ınma kılıp, apkellerin bir hakkı dedi de. Törtte türemiş işlediğin adam, türemede işlediğin adam, ofisiyer. Yanında bitti it. Törtte adam onu sakla yurttu, türmenin içi de. Şundan bilse buradaki ki bu kanaka adamın ki. Appak tüflü, ak paypak, appak şım, ak küylek. Üstü de kapkara koca polu demek ingen de. Uşa peyette hani mafya çıkan peyette mafya da şuna kadar kinget. Onun demesi de hayret yakaladığından dersen bağırı türmede şimdi sterikere türüptü. Hıcım daha iyi o da. Uşa peyette hayret yakaladığından bu kanak. Türmede içinde oturup buna kadar adam oturuşu mümkün. Kulası kalan bunu ubus kakılandı dedi. Bu hocakhanaya çıkamayın dedi. Yok hocakhana mümkünmez. Ubus kalamız ki hocakhanaya giresen. Bu ne üç kırışka başladı da o şapı etti. Asabileşip ben hocatkına ekleme o kin obuz klasla. Şimdi bu olma genden kin şu anı nemanı türmanı kapitan uzun nemanı işçisi bu arada arkasından kurtken hiç mahcup oldu. Arkasından böyle gerçekten hiç mahcup oldu da. O uşap sar kütergen durup mu şurada? Şimdi hemen durup, kırıp durup. Şu arka aylandı, kütergen durup, bitti vurdu da. Arka kırıp, bitti vurdu da. Ben lap bu masaya 2 metre uçup gitti o. Şartta naganı yap çıktı. Ötte, hop, bize 12 kişimiz, 4'te türemli, bitti it. İçimde aruca yok. İçinde, turnanın içinde aruca mümkün emez. Tavşırlık gidermez. Onda kural durdu. Ne kadar? Hamayın kotup kalken. O peyette çıkmış lan kılıçlar böyle miydi? Kolun bile neyime kılınladı? Ulan o şap peyette itti ki, yani itti uşap dururken gitti. İtti yuvarsan dedi. Birinci sen atamayın dedi. Uyam nima qilishini bilmayapti, bu yotirganlar hechizni bilmayapti. Tergovga qilaman desa, Kunopkan boshqa, endi borishga Kunopkan bo'lish kerak. Nimani Kristi nimasi, o'zi eski nima? Eski tipda. Endi nimalarda bor? Qaydorlarda, 2-3 ta joyida Kunopka bo'yini borib bosish kerak uni. Uni oldingi hozirgida nima emas-ku, bunda Kunopka bo'lsa. Uni borishga endi kim yuragi betlaydi? O'tga borish kerak u. 20-30 metre nerede turuptu? Tüskünet. Bu şapayette mayor. Sal kozgal vardı da o. Munakı varken de bitti o ketti. Ağa attı. Bu şapayette kakras hani kendini pasge mayor yene gel. Tek yene gel. Bu şanda indi hamma halka yakka. Ama koştu bakma yok. Elbette. İlacı yok. 10 kişi 20 kişi vuruyor. Onda arıca turuptu. Kalkıp oradı. Nimani ana kapitanni zalojnik oldi. Bizani shu kirayotgan joyimizda mashina qo'yiladi, mashinadan keyin ichkariga kiriladi-da. Ikkita tomonli koridor, o'rtada shunaqa tor joy bor. Kapitanni oldi-da shu mashina tarafga chiqdi. Endi usti ochiq. O'sha paytda u tirovga ketdi. Tirovga urilgan. Usti ochiq. Lekin mashina turibdi. Endi usti ochiqdan qo'rqdi shakilli ichkariga kirdi. Chekinda u kelgan tomoni, biz uni kelgan tomoniga qaydorga o'tganmiz-da. 2 kishi. O'sha paytda baqir chaqir bo'ldi, u kapitanni tashab bu bizga tomonga yurdi. Qaydor tarafga. U kelgan tomonda endi u nima o'ylaganki, oxirida o'tdan eshikdan chiqsa, bu yerda koridorda bu yerda nima bor? Hovli. Çiğiz kavlu kakadır kaçamadı planlaştırdı mı? Çok karab yürüdü. İki kişi durup bize. Şunda yugurup gelip adam bunu böyle diyor. Ki en peyette bizler görüp kap, şunda pisteleye tokurlar. Şimdi o peyette şimdi halet malum. Şu umrin
Көз алдына көз жок көз алдына өтүп кетерди ошо пейтте энди. Оружиясы туруп сен. Турди. Жок. Дарш. Бизде оружия жок. Бизде эмне караганбыз? Дарш кетти. Эмнеге карап? Кайда отурат? Кайдор дейти бир 60-70 метр бар. 60 метр. Шу барды ахырга барды. Эшигинен эмне кылышка башлады? Упайтып тревога көтөрүлгөн. Бу жерден уже амон кетип келди. Кейин yat dese yatmadı. Yine bir iki tok uzdu. Bitti ok uzdu. Ha, bitti ok uzdu. Bitti hani onu mega attı. Bitti ok uzdu. Kegin iki de itti var işte. Adam bu an iki de it. Şimdi ürgetilge gittiler. Var iki razı bastı. Uçlaştı. Hop geldik. Naruşluk ilingen. Naman kılıngen. Madoyevning tergovini KGB o'z nazoratiga oladi. Hammani bir savol o'ylantirardi. Madoyev qurolni qayerdan olgan? Ashoviy dalil sifatida saqlangan to'pponcha turgan xonaga faqat Proshkin boshchiligidagi tergov guruhi kira olgan xolos. Shu sababli KGB bir tarafdan Madoyevni qistovga oladi, ikkinchi tomondan tergov guruhidagi barchani so'roq qiladi. Asnovnoy nimani KGBni podozreniyasi bu turmani o'zidan bo'lgan. Nimaga deganda bu birinchi suluvchi emas da bu. Turmada bu suluvchilar ko'p bo'lgan, olib javob kelgan, boshqa narsa nima qilgan. Nimaga deganda bizga nima deydi? Unutilni bo'yasgan odamlar bizga kirayotganda pod kontrolim kiramiz. Keldikmi? Olijon topshiramiz, kiramiz ichkariga. Bizda bu narsa olib kirishga vojimiz yo'q. Madoyev KGB xodimlari tomonidan berilayotgan savollarga javob berishdan bosh tortadi va to'pponchani kim berganini aytmaydi. Faqat KGB polkovnigi asosiy gumonda Varansova turganini aytganda biroz asabiylashadi va agar jazoni yengillashtirishga rozi bo'lishsa, ular bilan hamkorlik qilish mumkinligini bildiradi. Shundan so'ng Madoyev va Varansova o'rtasida uchrashuv tashkil etishadi. Undan avval esa uchrashuv bo'lib o'tadigan xona devoriga yashirin kamera va mikrofonlar o'rnatiladi. Uchrashuv paytida Madoyev Varansovaga pichirlab, o'ziga yaqinroq o'tirishini so'raydi. Ularni kuzatib o'tirgan KGB xodimlari suhbatni eshita olmay, asabiylasha boshlashadi. Shu payt kutilmaganda Madoyev va Varansova bir-birini quchoqlab o'pisha boshlaydi. Shunda ularning munosabati tergovchi va tergov qilayotgan shaxs o'rtasidagi munosabatlardan ko'ra jiddiyroq ekani ayon bo'ladi. Ertasi kuni Varansovani hibsga olishadi. Avvaliga u jinoyatchiga yordam berganini tan olmaydi. Unga Madoyev bilan uchrashuv paytidagi video yozuvlar ko'rsatilganda yig'lab yuboradi va o'z aybini tan oladi. Varansovani darhol ishdan bo'shatishadi va 2 yil davom etgan tergovdan so'ng 1993-yilda 7 yilga qamashadi. Tergov tugagandan so'ng o'tkazilgan matbuot anjumanida Madoyev qamoqdan qaytishni kutarmidingiz degan savolga Varansova agar taqdir bizni birlashtirsa, uni yana jinoyat yo'lidan ketmasligi uchun men bor kuchimni sarflagan bo'lardim. Bu qo'limdan keladimi yo'qmi bilmayman, ammo men unga sodiqman. Uni 15 yil kutish kerak bo'lsa, ehtimol kutardim. Agar unga kerakligimni bilsam, albatta kutardim deya javob beradi. Qochish rejasi muvaffaqiyatsizlikka uchragach, Madoyevning tergovi qaytadan boshlanadi. U avvaliga tergovchi ayolni aybi yo'qligini aytadi. Keyinroq esa ko'rsatmalarini o'zgartirib, ayolni ayblaydi. Maqsad yana tergov muddatini cho'zish edi. Bu masalada u niyatiga yetadi. Uzoq davom etgan tergovdan so'ng 1995-yilda ikkita qotillik uchun unga o'lim jazosi berishadi. Ammo bu paytga kelib, Rossiyada o'lim jazosiga moratoriy e'lon qilingan edi. Shu tariqa Madoyev tirik qoladi va o'lim jazosi o'rniga umrbod qamoq jazosiga hukm qilinadi. U 2000-yilda qamoqda ekanida yurak yetishmovchiligi bilan og'rib 44 yoshida vafot etadi. O'shanda u o'z ajali bilan o'lganmi yoki o'ldirilganmi noaniq qoladi. Bolaligidan ko'rsangiz, yo'q qanaqa sharoitda yashab, qanaqa sharoitda o'sib bugun odamga yurak yetishmovchiligi sahib degan narsa ishonch qiyinda bu narsalarga. Menimcha bu keyin kerak bo'lmagan. Masalan,
Ben oyladım ki eğer Narmani orada çıkkanda bu adam. Narmani adam bu işe mümkün edildi bu adam. Upstva, taşkı muhut. Ben şu təsiri de maşnaka hayat ki ülgen bu işe mümkün değil ben de. Lekin kurga zoru, ano, maklışı, ma adam meseleleki. Varansov esa qamoqdan chiqqach ism sharifini o'zgartiradi va Ukrainaga ko'chib o'tadi. Turmushga chiqib, o'sha yerda advokatlik bilan shug'ullanadi. O'zini izlab borgan jurnalistlarga esa intervyu bermasligini aytadi. Maduyev tergovchiga sevgi izhor qilib qamoqdan qochishga uringani o'sha paytda katta shov-shuvga sabab bo'lgan edi. Hattoki 1993-yilda Maduyev va Varansov tergov berib yurgan paytdayoq ular haqida Qamoqxona romantikasi filmi suratga olingan edi. Qanchalik oq ko'ngil va mehribon ko'rinmasin, Maduyev baribir jinoyatchi va har qanday jinoyat o'z jazosini oladi. Video sizga yoqqan bo'lsa, like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Sizga qanday mavzular qiziq, bu haqida izohlarda o'z fikringizni yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha.